ayrimlari harbiy kiyingan Isroil kelgindilari falastinlik tinch odamlarga qarata o'q otadi. G'arbiy sohilda qonunsizlik avjiga chiqar ekan Hafiz Hurayni uyi oldida kaltaklandi. Xavf yanada yaqinlashdi, deydi Hafiz. 7 oktyabrdan keyingi kun kelgindilar mening yerimda bayroqlarini ostilar, deydi u. Shuningdek, Isroil askarlari kelgindilarni himoya qilish uchun jamloq qurdilar, deydi u. Siz o'z yeringizga o'tmoqchi bo'lsangiz nima bo'ladi? Bilasizmi, ko'pincha askarlar daraxt ostida. Ular qurolini senga qaratishadi va baqirishadi. Orqangga qayt, orqangga qayt. Sening u otishini kutishdan boshqa chorang qolmaydi. Siz o'zingizning yeringizga o'tmoqchi bo'lsangiz ham otib tashlashlari mumkinmi? Ha, ilojimiz yo'q. Bundan daryog'iga o'ta olmaymiz. Al-Tuvani qishlog'i yangi avlodi ham eski avlodning og'riqli hodisalarini boshlaridan kechirmoqdilar. Yillarki ular kelgindilar zo'ravonliklari nishonlariga aylanib kelganlar. Lekin hozirga kelib bu zo'ravonliklar mislsiz miqyosga yetdi. Boshqaruv ular qo'lida. To'g'risini aytsam, qonun yo'q. Ular qonunni o'z qo'liga olishgan va nima xohlasalar shuni qiladilar. Endi esa urush vaziyatidan foydalanib xohlagan tartiblarni joriy qilishyapti. Chunki hozir urush payti. Bu degani ular xohlagan odamini osonlik bilan o'ldira olishadi. Qishloqqa yordamlashayotgan Isroil faollari aytishicha, bu hududda kelgindilarni harbiylar dastaklaydilar. Ular bizga falastinliklar uchun to'sib qo'yilgan yo'lni ko'rsatishdi. Harbiylar bizning Al-Tuvani qishlog'iga hujumlar haqidagi savollarimizga javob qaytarmadi. Kimki qonunni qo'liga olsa javobgarlikka tortiladi, dedi Isroil bosh vaziri. Biz Xevron yo Al-Halil shahriga kiryapmiz. Bu yerda qattiq komendantlik soati joriy qilingan. Shahar markazida yahudiy kelgindilar yashaydi va harbiylar juda ko'p falastinliklar harakatini cheklab qo'ygan. Abu Marhiya oilasi bolalari 1.5 oydan beri maktabga bora olmaydilar. Oila o'tgan yilgi kelgindilar zo'ravonliklari bois yopilgan shahar qismida yashaydilar. Hamas qirg'inlaridan keyin oila yana zo'ravonliklar takrorlanishidan xavotirda. 7 oktyabrdan beri bizda hayot yo'q. Muntazam komendantlik soati. Bu juda yomon vaziyat. Biz qamoqxonada yashayapmiz. Askar mahalliy odamni uyiga qaytishga majburlayapti. Men senga oxirgi marta aytayapman. Uyinga kir, deydi u. Isroil harbiylarga ko'ra, harakat cheklovlari g'arbiy sohilda falastinliklarning isroilliklarga halokatli qurolli hujumlari bois xavfsizlik boisidan joriy etildi. Yanada ko'p falastinliklar o'ldirildi. Hafiz meni qurolli kelgindilar do'stini otib, og'ir yaralagan joyga olib borib ko'rsatadi. Joriy urush ekstremistlarning eski maqsadini yangiladi. Bu maqsad bizni o'z yerlarimizdan quvib solish, deydi Hafiz.